Оригинал мебель компаниясы тәкъдим итәде. Navbatdagi oshxona mebelimiz high-tech variant hisoblanadi. Bu mativi akril hisoblanadi. Glansdan farqli, bu dog' bo'lgani umuman bilinmaydi. Tabiiylikni ko'rsatib beradi. Undan tashqari, buni ranglar imkoniyati juda ko'p. Sinxro akril deyiladi. Bu Eman firmasi olib kiradi, hamma uni ko'pchilik biladi bu narsani. Bu yerda iskustinli marmar ishlatilgan, Xitoyniki, seriya rangda mana ishlatilgani. Va boshqa mebellarga nisbatan buni tepadagi shkaflarni dizaynni ko'rasizlar, boshqacha dizaynni qilingan, kichkina-kichkina shkaflar qilingan. Uchastka bo'lganligi sababli shkaflardan muammo bo'lmaganligi uchun kichkina-kichkina qilib dizaynerlik ishi qilingan bu yerda ham.